Tadbirning rasmiy qismi yakunlandi, ya'ni O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Osiyo taraqqiyot banki prezidenti Masato Kanda nutq so'zladilar va ana undan keyin, demak, tadbirning madaniy qismi boshlandi, ya'ni oliy martabali mehmonlarga, tadbir ishtirokchilariga mamlakatimiz, xalqimizning san'ati, milliy madaniyati namoyon etilmoqda.